Hayda. Baxtiyor boni hisobidan 200 ming so'm pul. 2 kilo asaling bor. Chesta asal o'g'ayni u. Yantoqniki. Yantoqdan olgan. Ya asalarilar ham guvillatib, двойной, тройной bu yil mahsulot bersin. Olib kelinglar, shunday nima qilib, mana To'rabon o'g'li yordam. Bitta ber deysan, Asqarjon. Hay, tutalading shiring oldi, hayla. Nechi pul edi? Menga qara. Bu yoqqa, ya, bu yoqqa qo'ling ocha. Azam, mani xalqim norozi bo'ladi-da, og'ayni. Tushundingmi? U berdigan gapni qilma. Bizni ham ona yigitlar ayrilgani yo, jonim ukam. Ha. Yo, yo, yo. Mana xalq norozi bo'lyapti, og'ayni. Yerdami taka? 60ga qo'ling ochasan. Yerdami? Hayda o'sha zotni o'zi 200 ming so'm pul. 2 kilo asaling bor. U 100% bilinib qo'lday tashadi qo'rdan yerdan amalib oldi-da bacha. Ha, kamera tushib qoldi-da u. Hayda. Baxtiyor akaning hisobidan 200 ming so'm pul. 2 kilo asaling bor. Halallab olgin og'ayinlar. Ipga chonmanglar, takala titilib ketadi og'ayinlar. Hayda. Zakashdagi takani olib keldimi? Ha, olib kelinglar yigitlar, qalin yigitlari. Pastga oling, pastga. Baxtiyor akaning hisobidan 200 ming so'm pul. 2 kilo asaling bor. Yakka qilasan. Ro'zadorlarni ota ayirsin nima bo'lsa ham. Chomma, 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 chomma. Chopma. Chopmanglar, chopma, bekor, chopma, chopma, chopma. Chopma, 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 bekor, chopma. Chopma. Otlar chiqdimi? Hayda o'sha zotni o'zi, hayda. Hayda. 200 ming so'm pul. 2 kilo asaling bu yakkalaysan, hayda. Darjon, cho'parkan ot kuchlimi? Hayda. Baxtiyor akaning hisobidan 2 kilo asal, 200 ming so'm puling bor yakkalaysan. Uni asal orili ham senga osallik bilan yig'an buni. He he. Zuv borib kelib garang bo'lgan ular. 2 kilo asal yeqquncha.